Boboy va negr sarguzashtlari 3-qism. Assalomu alaykum dada, sizga savollarim bor edi. Alaykum assalom. O'g'lim, yaxshimisan, tinchmisan? Nima gaplar, nima savoling bor? Dadajon, siz oilamizda kim bo'lasiz? O'g'lim, oilamizda men prezident bo'laman-da. Dada, oyimchi, oyim nima bo'ladi? Qo'shsam, oying davlat bo'ladi. Tanadikda. Xo'sh dada, unda buvim kim bo'ladi? Negr qo'shsam, buving prokuraturada. Men bilan ukamchi, unda dada. O'g'lim, sen bilan ukang xalqdan xalq. Tushundim dada, tushundim, rahmat. Oradan vaqt o'tib, boboy komandirovkaga ketdi. Assalomu alaykum, siz pochtachimisiz? Men pochtachiman. Dadamga pochta jo'natmoqchi edim, olib borib bera olasizmi? Bo'pti, ber. Olib borib beraman. Dadamga ayting, kecha oqshom uyimizga yangi prezident keldi. Prokuratura uxlab yotgandi. Davlat esa yangi prezident bilan edi. Xalq xavotirda.